Kim idi o 8? Futbolu alış kıyın da. Опасная игра. Madir bo'lmoqchi bo'ldim hozir. Kalla, kalla. Volatar! Soyiga. Ozan. Bir to'rtta balangni jo'natdi, mana gano podarkalar kelishga yordam qilsin, to'g'ri chiqing. Hurmatli o'rtoqlar, mana bu hozir final o'yinlari boshlandi. Maydonda jamboy jamoasi hamda Taylar jamoasi. O'yin nihoyatda qizib bormoqda. Vasin kommentator. To'pni mana hozir jamboy jamoasi darvozaboni o'yinga kiritadi. Bor ekan-ku mana. Tomoshabinlar pastga tushmangizlar. Top o'yindan tashqari holat. Судья!
100 marta aytildi hozir shu narsa. To'g'ri qara. Orata. Orqaga. Voy orqaga chop chop. Qayt, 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 yordamga qayt. Yordamga, yordamga. Qaysidir u? Za Muhammadimizga ishni qilmasin endi. Jamboy jamoasi o'yinchisi o'yin qoidasini buzdi. To'pni Taylor jamoasi o'yinchilari o'yinga kiritadi. Vaziyat, lekin darvozabon mahorati zo'r. Jamboy jamoasining darvozaboni mahoratini ko'ring. Burchak to'pi Taylor jamoasi o'yinga kiritadi. Qamallab turdi, to'xtab qoldi. Haydi! Haydi!
Jamboy jamoasining darvozaboni ikkinchi marta mahorat ko'rsatmoqda. Olqishlar bo'lsin. Yakkama-yakkama yoshlarni olyapti. Va Nuar Jigit. Topni olib kelib turdi-ya ular tushirmasga. Давай!
Hadi et bir hamur. Acayip zarba. Yaşar! Ya tumalap lan sen meyleyin. Boş kema can boy. Çak çak.
Zaştane boylanlar kaytarı. Zaştaga kaytarı. Tört dağlardan bitti emir beta. Komentator aytin John Boy dalmış bu yaptı. Şol, şol mu ya? Ben bir kere kaptır gelme ya bunu. Hazır ki çıkıp gitti, doğru mu aslında? Ama kadar da var ki. Tajrib buyurdu. Şunga qarab o'yna. Suvonib tushuntirishlarni yaxshi o'rganing.